А, бес прав кем дана экен? Ишимсиз, салом. Канча деяпсиз аке? 13 минг сераман. Бўлишми бирдан? Бўлиш. Бермаганингиз нима бўлиш вақтгача? 12.5. 12.5 мингга берилмаган, 13 минг охири. 2022 43 минг юрган автомат бу. Неч билияпсиз? Кобалт сўраганлар учун Сергели машина бозордан кобалтлар қаторидан видеоларимизни бошладик, дўстлар. Бугун 1-сентябр, ҳафта кунига якшанба. Soat kechki 4dan oshdi vaqtimiz. Endi bugun nech pulga ushlab turganini bir boshdan so'rab ketamiz. Savdo bo'lganini, bo'lmagan hammasini bilib-bilib ketaveramiz. Laklar bosib qo'yinglar, kanalda mehmon bo'lsanglar obuna bo'lib qo'yamiz do'stlar. Xohlasa egalari nomerlarini berib ketamiz oro-orada. Bo'lmasam yili narxi keyin qanchaga berilmagani do'stlar. Ko'ryapsizlar, faqat asosan mashinada egalari qolgan bozorda. Qaysindan boshlaymiz, mana bu yerda. Gelir mi Koreli'den? 2014. Aga selam aleyküm. Yaşımsız. Ne iş bulge verme yapsın maşına aga? 7200 ge verme yapsın. Şimdi ne iş bulge soramayın mı? Sebabı keçik vakti kaldı saat 4. Üçlap durgen herkesi bilmem akşam anı. 7200 ge koç sorası ketem. 7500 ge. Yetmedi. Hop, 2014-yil, mexanika. Kraskalari kapot, eshik, kirillar. Kapot, eshik, kirillar. Mana shu tomondan. Ha, u tomon kirillar, mana bu eshik, keyin kapot. Hop, 281 000 probek. Gazlar bor ekan, 4-chi paketlangan metan, ABS tormoz bor. Bitargani qanaqa aka? 7700. Ushlab turmaylik aka. 7.5 bering. Gapirsa bo'ladi, 7.5. Ha, 90 talikmi metan gazlari? 90 talik. 7.5 mingga do'stlar gapirsa bo'ladi. Eng arzonidan ko'rsatdik, birinchisidan. Savdo faqat naqdga, barterlar bo'ladimi yo'q? Telefon raqamlari 90lik 322 7204 do'stlar. Shu raqamlarga aloqa qilib ko'rasizlar, bemalol. Mayli aka, savdosini bersin. Xo'p. Ushlab turgan narxlar yana. Mana bu. Egasi kim ekan? Assalomu alaykum. 2022. Nech pulga bermayapsizlar aka? 2022. Savdo bo'lmadimi hali? Do'stlar, hali savdo bo'lmagan do'stlar, mana. Soat 4:30. 2022 43 ming yurgan avtomat bu. Nech bilyapsiz? 12 ming so'raganmi? 12 ming kami bor. Gaz 4-chi paketlangan. Kraska yo'qmi? Top toza. Qancha o'tib berish niyat Xudo xolasi? 100 dollar, 100-200 dollar. 100-200. 11.5 ga bitadimi yo'q aka? 11.5 sal teparoq. 11.5 ga qo'shib so'rasa ketadi bo'lmasa. Xo'p, 11.5 ga qo'shib so'rasanglar ketadi. Telefon raqamlari 97lik 725-07-08. Saloni ko'rsatib o'tib ketaman. Avtomat korobka. Chexol taqib olish kerak ekan, poliklar tashlab qo'yilgan. Agar bugun real sotilganini ko'rdingizmi? Masla oq 24 di. Ko'rmadingizmi? Xo'p, mayli. Savdosini bersin aka. 11500 ga qo'shib so'rasa ketadi dedim. Mayli aka. Assalomu alaykum aka. YouTube ya. Sergeli bozor. Jahongirsiz siz. Ha, kanal bormi? Sizdan aka. Salom. Kobalt ekan, shu bir ko'rib ketaylik, ana bu Kobalt. Namangan chus. Assalomu alaykum. Nasib sizga sarchingiz. Savdo bo'layaptimi mana? Savdo qolasiz. Hech pulga berilmayapti. 11 deyapti, 11 oxiri deyapti. Ha, berilishi. Berilishi. 11 oxiri. 18 ga berdi. Ha. 200 so'm qolgan o'rtaga bo'lmasam, shundaymi? Egasi 11 ming bo'lsa beraman deyapti. Hozir mijozlar 10800 ga so'rayapti. 2022 mexanika. Avtomatmi? Avtomatmi? Mana bu diska mexanika diskasi chiqqan variant ekan.
Пробеги 49000. Яхши. Бу битиб қолади, бўлмасам савдо битиб қолиш арафасидан. Краска қанақа, ака? Краскаси. Топ тозами? Бермайсизми 10800 га? Siz sotsangiz 11 ga sotasiz, bo'lmasa. Telefon raqami shu ikkalasi ham sizniki. Ko'rsatib ketay, agar mabodo so'rab ko'rasizlar, do'stlar. 94lik 056 7007. Mijgar pultlar bor. Benzinda ekan mashina, benzina. Abazlar bor. Video registrator. Shunaqa gaplarimiz. Tamanda buni ham ko'raylik. Avval sotilibdimi aka? Sotilmayapti. Qanchaga ketdi aka? 11800 ga kerak. 11800 ga ketgani. To'liq bilmas ekan. Mana bu yerda 5 probek qora bor, buni ham so'rab ketamiz egasini top. Vagon qoraydi. Ha, 5 probek kimdan ekan? Ishimsiz. Salom. Qancha deyapsiz aka? 13 ming so'm beraman. Bo'lishimi birdan? Bo'lish. Bermaganingiz nima bo'ldi shu vaqtgacha? 12,5 mingga berilmagan, 13 ming oxiri. Sizlar 4-chi pozitsiya avtomat korobka. Zavodskiy magnitofonlari bor. 0 mi aka bu? 6 km. 6 km. Bor yo'q. Telefon raqamlari 97lik 715 44 85. 90lik 743 48. Oqlari yo'qmi buni? Oq qanchaga ketdi? Qanchaga? 13400 ga. Mayli aka, bozoringizga bersin. Bozordan qiz? Yo'q. Avtomat u ham. U qancha? 150 bo'lsa beraveramiz. Tokmoqli. Avtomat korobka hamma narsasi bor. 13150 oxiri. Uni ham shu narxga qilsak bo'lmaydi 13 ling. 13 ga qorasi 13150 ga mokrisi ekan do'stlar. Boyagi nomerlarga telefon qilaverasizlar bemalol. Oqlar 13400 ga sotilib bo'pti do'stlar. Baraka bo'lgan ekan bozorda. Realni sotilgan narxlar do'stlar.